Sizning rasmlaringiz hatto eng murakkab vaziyatlarda ham professional darajada bo'ladi. Xiaomi 14T. Yorug'lik san'ati, tun sehri. Xiaomi. Ahamiyat berganmisiz? Kichkina boladan katta bo'lganingda kim bo'lasan deb so'rasangiz, u sizga katta bo'lsam prezident bo'laman deb javob beradi. Va hammamiz bu narsaga guvoh bo'lganmiz. Ko'plab bolalar mana shunaqa javob berishadi. Va ha, hammamizning orzuyimiz shunaqa bo'lgan. Hammaga o'z so'zimizni o'tqizsak-da, kun bo'yi ko'plab o'yinchoqlarni o'ynasak va bu faqatgina shohni qo'ldan keladi deb o'ylaganmiz. Xullas, hozir o'sha yosh bolalar katta bo'ldi. Hamma har xil sohada va ishda ishlab yuribdi. Shohni vazifasi o'yinchoq o'ynash emasligini allaqachon tushunib bo'lishgan. Menda ham xuddi shunday orzu bor edi, lekin davlat ishdan ketib, odamlarga ilm tarqatishni ma'qul ko'rdim. Ammo keling, tasavvurimizga katta odamlar kabi ozodlik bersak-da, o'zimizni prezident deb tasavvur qilib, qanaqadir haqiqiy davlatni qurishga harakat qilib ko'rsak. Buni uddalay olamizmi? Javob ha. Bugun sizlar bilan davlatni qanday qurish mumkin ekanligi haqida gaplashamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman, Fariz Bos. Farizning bolalikdagi orzusi katta amaldor bo'lish edi. Bunga erishish oson emasligini bilgan edi va shuning uchun dastlab maktabda yaxshi o'qidi. Keyinchalik esa eng yuqori ball bilan grant asosida oliy o'quv yurtiga qabul qilindi. Talabalik davrida ham kechalari mijja qoqmay o'z orzusi yo'lida harakat qilishdan to'xtamadi. Shuncha mehnatlari mevasi o'laroq nihoyat u kutgan kun keldi. Maktab qurish kerak. Byudjetga pulni qayerdan olaman? Bu. Davom etishimizdan oldin aytib qo'ymoqchiman, bizni YouTube kanalimizni ko'rayotgan odamlarning 70% bizga obuna bo'lmagan ekan statistika bo'yicha. Shuning uchun boshlashimizdan oldin vaqtingizni ayamasdan kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, videoga like bosib qo'ying va agarda videoni oxirigacha ko'rganingizdan keyin video yoqsa izoh qoldirib ketishingiz ham mumkin. Bu biz uchun juda ham muhim va bu bizning mana shu videolarni chiqarishimiz uchun asosiy motivatsiya. Shuning uchun yordamingizni ayamanglar. Umid qilamiz, yordam berasiz deb. Endi mavzuga qaytadigan bo'lsak, mana hozir o'zimizdan shaharimizni yoki davlatimizni qurish uchun ko'plab kompyuter yoki mobil ilovalar, o'yinlar mavjud, to'g'rimi? Virtual hayotda yaratib qo'yish uchun shu narsalarni. Ammo real hayotda davlatimizni yaratmoqchi bo'lsak-chi, u uchun nima kerak? Namuna sifatida sizlarga birinchi bo'lib Sea Land tarjimada dengiz makoni haqida aytib beraman. U haqida eshitmagan bo'lsangiz kerak. Bu ham bir sunniy ko'rinishda yaratilgan davlat. Xullas, Shimoliy dengizda mana shu Sea Land platformasi joylashgan. Bu neytral hududdagi dengiz platformasi bo'lib, u boshqa platformalardan farq qiladi. Farqi u davlat deb hisoblanishida. To'g'rirog'i esa knyazlik. Platformada taxminan 50 kishi yashaydi. Bu davlatni o'z konstitutsiyasi, bayrog'i, tangalari, pochta markalari, cherkovi, sport zali va boshqa ko'p narsalari bor. Bu qanday qilib ro'y bergan? 1967-yilda ingliz mayori Roy Bates bu yerni egallab olib, o'z davlatini yaratgan. Yer yuzidagi har qanday kishi Sea Land davlat fuqaroligiga da'vo qilishi mumkin bo'lgan. Ammo bu davlat aksariyat boshqa davlatlar tomonidan tan olinmagan va shu deb uning fuqaroligi hamma joyda amal qilmaydi. Shunga qaramay, bu davlatda har qanday inson davlat rahbariga aylansa ham bo'ladi, chunki uni pulga sotib olish ilojisi bor. Narxi atigi 750 million euro. Tasavvur qiling, davlatni 750 million euroga sotib olasiz va uni rahbar bo'lib qolasiz. Va bu misol bizga odamlar o'z davlatini yaratish mumkinligini ko'rsatib beradi. Xo'sh, lekin qanaqasiga, qanaqa qilib oddiy odam o'zining qanaqadir mustaqil davlatini yaratishi mumkin? Birinchi navbatda bizga kerak bo'ladigan narsalar bu gerb, bayroq, madhiya va boshqa ramzlar. Lekin buni hattoki istalgan maktab o'quvchisi ham uddalay oladi va ishoning, bu davlat yaratishda eng oson ishdir. Aytgancha, agarda o'zingizni davlatingizni yaratadigan bo'lsangiz, nomini nima deb qo'ygan bo'lardingiz? Biz mana hozir sizlarga davlat yaratishni ko'rsatib berayotgan paytimizda yaratiladigan davlat nomini Susanbil deb qo'yamiz. Xullas, davlat yaratishda birinchi qadam
Oson bo'lsa-da, oddiy maktab o'quvchisi qila olsa ham, keyingisi ancha murakkabroq. Birinchi bo'lib, sizga hudud kerak bo'ladi va bu yerda bizda bir necha variant bor. Masalan, siz biror bir davlatning hududini bosib olishingiz mumkin. Albatta, agarda yetarli mablag'ingiz va harbiy kuchingiz bor bo'lsa. Lekin buni amalga oshirish qiyin va kamida hozirgi paytlarda agarda bu davlatni bosib olsangiz, boshqa davlatlarda sizga nisbatan ishonch bo'lmaydi va qisqa qilib aytganda siz rivojlana olmaysiz. Nega bunaqaligini xalroq tushuntirib beraman. Xullas, bizda gumanroq usulini qo'llab, yer sotib olish varianti ham bor. Ushbu holatda siz sotib olgan hududda odamlar yashayotgan bo'lsa, ular o'z davlatidan voz kechib, sizning davlatingizning to'liqonli fuqarolariga aylanishga rozi bo'lishi kerak. Boshqa tarafdan, siz odam yashamaydigan orol yoki rifni izlab topsangiz ham bo'ladi. Lekin bunday joylarni topish oson emas. Sababi sayyoramizda o'zi bunaqa joylar juda ham kam qolgan bo'lsa kerak. Yana bir amaliy variant daryolardan birida bo'sh yer topishga harakat qilishdir. Hozir buni qanaqa bo'lishini tushuntirib beraman. Gap shundaki, ba'zi davlatlar qonunchiligida biroz nuqsonlar bor, ayniqsa ularning chegaralari bilan bog'liq masalalarda. Ko'pincha daryolar davlatlar o'rtasidagi chegaralarni belgilaydi. Ya'ni daryo chegara sifatida xizmat qiladi va ikkita davlatning rasmiy huquqiy chegarasi daryo qirg'oqlari bo'ylab o'tadi. Ammo daryoni o'zi hech bir davlatga tegishli bo'lmaydi va bu o'z davlatini yaratishni xohlaydigan, ammo yer topa olmayotgan men kabi odamlar uchun qo'l keladi. Yillar o'tishi bilan daryolar sayozlashadi va shuning uchun bunday daryolar o'rtasida joylashgan erkin orolchani topish mumkin va u yerda yangi davlat qurishingiz ham mumkin. Chunki davlat yaratishda hududiy jihatdan qanaqadir talablar umuman yo'q. Bunga tirik misol Vatikan. Uni maydoni atigi 44 gektar. Bundan tashqari esa o'z davlatingizni neytral suvlarda ham yarata olasiz. Xuddi yuqorida aytilgan Sealand knyazligi kabi. Ammo bu holda sizga platforma qurish kerak yoki suzuvchi shahar yaratish kerak bo'ladi va bu ham qo'lingizdan kelmasa, tuproq to'kish orqali o'z orolingizni yaratishingiz kerak bo'ladi. Tushunganingizdek, bu ishni qilish uchun temir tishlar emas, balki juda katta pul kerak. Endi tasavvur qiling. Pulingiz juda ham ko'payib ketdi-da, siz qaysidir yerni sotib olib, egallab olib, ana shu yerda siz o'zingizni qirol yoki shoh yoki knyaz deb e'lon qilib oldingiz. Ana endi bemalol mana shu yerda yashayverib, xohlagan ishimni qilaman, aholini ham yig'ib olaman deb xohlaganimizcha yashab yuramiz deb o'ylaysizlar, lekin eng qiyin joyi hali oldinda. Gap shundaki, sizning davlatingiz endi xalqaro hamjamiyat va boshqa davlatlar tomonidan mustaqil deb tan olinishi kerak. Nima uchun mustaqillik juda ham muhim deb so'raysizmi? Gap shundaki, siz bir o'zingiz yer sayyorasida rivojlana olmaysiz. Sizning davlatingizda bozor, bank, pul birligi, maktab, politsiya, kasalxona va ayniqsa soliq tizimiga o'xshash narsalar bo'lishi kerak. Ko'rib turganingizda aholingizni yashab qolishi va shunchaki rivojlanishi uchun albatta mana shu narsalar kerak bo'ladi. Aytgancha, nega biz bu narsalarsiz yashab ketolmaymizmi deb haligacha savol berayotgan bo'lsangiz va nega iqtisodiyot, banklar va boshqa narsalar kerak ekanligini tushunmayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda biz iqtisodiyot qanday ishlash haqida video chiqarganimizni bosib, uni ham ko'rib, iqtisodiyot qanaqa ishlashini tushunib olishingiz mumkin. Xullas, siz o'z ehtiyojlaringiz uchun boshqa davlatlardan qarz olishingiz yoki masalan ulardan qanaqadir kerakli sizda bo'lmagan resurslarni olishingiz uchun siz mana shu boshqa davlatlar tomonidan tan olingan bo'lishingiz kerak. Va mana shu narsani amalga oshirish uchun yoki butun boshli umringiz yetadi yoki yetmay qolishi ham mumkin. Kamiga davlat e'lon qilishdan oldin sizga konstitutsiya va qonunchilik tizimi kerak bo'ladi. Agar siz konstitutsiyangizda xalqaro shartnomalar, qonunlar yoki masalan inson huquqlariga zid keladigan nuqsonlar qoldirsangiz, muammolarga duch kelishingiz aniq. Va mana shunaqa holatlarda sizga boshqa davlatlar tomonidan qurolli hujum uyushtirilish ehtimoli juda ham katta. Mana shunday paytda sizni himoya qiladigan davlat ham katta ehtimol bilan umuman topilmaydi. Hech kim turib bermaydi siz uchun. Sizga hujum qilayotgan davlatlar esa sizning davlatingizdagi inson haq huquqlari himoyasini o'zlariga argument qilib olishadi. Yoki davlatingizga Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan bosim o'tkazilishi va sudga chaqirilishingiz ham mumkin bo'lib qoladi. Lekin aslida davlat sifatida tan olinishingiz uchun qonuniy ravishda boshqa davlatlar tomonidan tan olinishingiz shart emas.
Tada, surpriz. Sababi 1933-yilda Urugvayda Montevideo konvensiyasi, ya'ni davlatlar huquqi va majburiyatlariga oid xalqaro shartnoma qabul qilingan. Unga ko'ra, siz yaratgan davlat 4 ta asosiy shartni bajarsa bo'ldi. Bular: doimiy aholiga ega bo'lish, aniq belgilangan hudud, hukumat va boshqa davlatlar bilan munosabatga kirishish qobiliyatiga ega bo'lsa bo'ldi. Mana shunaqa holatlarda sizni davlatingiz boshqa davlatlar tomonidan tan olinishdan qat'iy nazar davlat deb hisoblanib qoladi. Ammo bunda yana bir muammo bor. Fuqarolaringiz deyarli hech qaysi chet mamlakatlarga sayohat qila olmasligi aniq. Ehtimoli juda ham yuqori. Ularning pasportlari va hujjatlari boshqa mamlakatlarda tan olinmaydi va amalda hech qanday yuridik kuchga ega bo'lmaydi. Umuman olganda, ushbu jarayon juda ham katta qiyinchilik va chalkashlarga olib keladi. Lekin tasavvur qilaylik, hammasini uddaladingiz. Hammasini yaratdingiz. Keyin nima bo'ladi? Mana siz prezidentsiz yoki rahbarsiz. Agarda siz vijdonli rahbar bo'lmoqchi bo'lsangiz va davlatingizni to'g'ri va adolatli boshqarmoqchi bo'lsangiz, sizga yoningizda yana boshqa yordam beradigan odamlar kerak bo'ladi. Mana shunaqa odamlarning rolini parlament o'ynaydi. Va endi savol, parlament nega kerak? Aynan nima qiladi parlament? Tarixga qaraydigan bo'lsak, Afinada qandaydir muammoni hal qilish yoki kimnidir rahbarlikka saylash uchun barcha aholi yig'ilgan va ular qo'llarini ko'tarish orqali ovoz berishgan. Lekin mana shunday vaziyatda 50-60 ta odam bo'lsa-ku mayli, 10-20 minglab odamlardan ovoz olib, ularni hisoblash esa juda ham murakkab ish. O'zbekistonni oladigan bo'lsak esa, salkam 37 million aholini bir joyga to'play olmaymiz, nima qilsak ham. Bunday vaziyatda bizga xalq nomidan gapiradigan va xalq o'zi saylagan odamlardan iborat parlament kerak bo'ladi. Parlamentda esa mana shu ishni siyosiy partiyalar bajaradi. Ya'ni aholi nomidan siyosiy partiyalar gapiradi va parlamentda hamma narsa hal bo'ladi. Odamlar nima xohlayapti, nimani hal qilish kerak, mana shular. Bular qanday ishlashini aniqroq tushunib olishimiz uchun keling, sizni mana shu yaratgan davlatingizda bir nechta partiya bor deb tasavvur qilaylik. Misol uchun mana Kunduzi partiyasi chiqadi, xalq kartoshka qimmatligidan qiynalyapti, yangi qonun chiqaramiz, uni narxini 500 so'm qilib qo'yamiz deydi. Shu payt Trolus partiyasi faollashib aytadi: "Agar kartoshka narxi 500 so'm qilib qo'yilsa, odamlar uni yetishtirmay qo'yadi. Natijada kartoshka taqchilligi yuzaga keladi. Shuning uchun biz bu mahsulotlarga narx belgilashni bozorni o'ziga qo'yib qo'yamiz" deydi. Keyin esa Ayvosh partiyasi chiqadi: "Biz rastamoshkani olib tashlaymiz. Hamma xohlagan joydan mashina olib kelaversin" deb qoladi. Mana shu holatda tasavvur qilaylik, siz rahbarsiz va sizga birinchi taklif yoqdi. Siz birinchi taklifni qo'llamoqchi bo'lasiz. Lekin qarabsizki, xalqqa bu narsa yoqmayapti. Ularga ikkinchi yoki uchinchi taklif ko'proq yoqyapti. Xato qilib qo'yganingizni tushunganingizdan keyin kech bo'ladi, xalq sizdan norozi bo'lishni boshlaydi. Va mana shu vaziyatda nima qilish kerak? To'g'ri. Xalqqa o'zi xohlagan partiyasini tanlashga imkoniyat berib qo'yish kerak. Bu uchun saylov o'tkaziladi. O'zi tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, saylovni ko'plab qiziqarli turlariga duch kelamiz. Masalan, qadimgi Yunonistonda saylovlar ovoz berish bilan emas, balki qurra tashlash yo'li bilan amalga oshirilgan. O'z tasavvur qiling, kimdir Don Ziki o'ynayotdi va yutib chiqqan bo'lsa, qonun qabul qilishda asosiy rolni o'ynayapti. Lekin bizga bunaqasi to'g'ri kelmaydi, to'g'rimi? Endi biz masalan vikinglar qo'llagan saylovni ham sinab ko'rishimiz mumkin. Ularning davrida saylovlar sin deb ataladigan yig'ilishlar shaklida bo'lib o'tgan. Sin yig'ilishlari nafaqat siyosiy rahbarlarni saylash, balki huquqiy masalalarni hal qilish uchun ham o'tkazilgan. Lekin yetakchilarni tanlashda ko'p holatlarda kuchli, boy oilalar o'z ta'sirini o'tkazgan va undan tashqari esa ayollar ovoz bermagan. Xullas, masalan, Islandiyada 930-yilda tashkil etilgan Alþing dunyodagi eng qadimgi parlamentlardan biri hisoblanadi. Ammo buni ham biz qo'llay olmaymiz va qo'llamaymiz, chunki biz davlatda hal qilinayotgan narsalar adolatli yo'l bilan hal qilinishini xohlaymiz, to'g'rimi? Keling, o'zimizni qiynamasdan hozirgi paytda qo'llanilayotgan saylov turlarini ko'rib chiqamiz. Hozirgi paytda 3 tur mavjud: majoritar, proporsional va aralash. Bularni qanday ishlashini, ya'ni saylovlar qanday ishlashini xos tushuntirib beraman. Ana shu paytda butunlay saylovlar qanaqa ishlashini, qanaqa mexanizm bo'yicha
shakllanishini tushunib olasiz. Demak, qaranglar, mana birinchi turi proporsional. Proporsional saylov tizimida har bir partiya olgan ovozlariga qarab parlamentda o'rin oladi. Masalan, partiya saylovda 30% ovoz olsa, parlament o'rinlarining 30% ularga beriladi. Yaxshi tarafi, bu tizimda kichik, yangi tuzilgan partiyalar ham o'rin olish imkoniga ega bo'ladi. Chunki har bir ovoz muhim hisoblanadi. Endi ikkinchi turida esa, ya'ni majoritar saylov tizimida biroz boshqacharoq ishlaydi hamma narsa. Bu tizimda eng ko'p ovoz olgan nomzod yoki partiya parlamentdagi o'rinlarni qo'lga kiritadi. Ya'ni qanaqasiga? Bu tizimda har bir saylov okrugida eng ko'p ovoz olgan nomzod g'alaba qozonadi va parlamentga o'tadi. Agar 3ta nomzod saylovda ishtirok etsa va ulardan biri 40%, boshqasi 35%, uchinchisi esa 25% ovoz olsa, 40% olgan nomzod g'olib bo'ladi va u parlamentda o'rinni egallaydi. Qolganlar esa o'rin olmaydi. Tabiiyki, bunday vaziyatda yangi tuzilgan kichik partiyaning o'rin olmasligi ehtimoli juda ham yuqori. Endi qarang, mana shu narsani unikallashtirish uchun, ya'ni samaradorliroq ishlash uchun saylov tizimi aralash tizim ham paydo bo'lgan. Majoritar va proporsionalni aralash ko'rinishi. Aralash saylov tizimining ishlashi quyidagi. Bu proporsional va majoritar tizimlarning aralashmasi bo'lib, u turli usullarda o'rinlarni taqsimlaydi. Aralash tizimda saylovchilar 2 xil ovoz berishadi. Bitta odam 2 ta ovoz beradi. Birinchi ovozi muayyan nomzod uchun ketadi. Ya'ni majoritar tizim bo'yicha bitta qanaqadir odamni tanlaydi. Ikkinchi ovozni esa partiya uchun beradi va bu proporsional tizim bo'yicha o'rinlarni belgilaydi. Endi mana qarang, siz majoritar bo'yicha ham, proporsional bo'yicha ham ovoz berasiz-ku, ya'ni alohida bitta odam uchun ovoz berasiz va partiya uchun ham ovoz berasiz, to'g'rimi? Mana shu joyda parlament 2ga bo'linadi. Masalan, parlamentda 100 ta joy bo'lsa, u 2ga bo'linadi, 50 ta joy. Aynan mana shu tanlangan odamlar uchun ajratiladi. Ya'ni siz odamni sayladingiz, mana shu odamlar parlamentda 50% ni egallaydi va partiyalarga ham ovoz bergansiz va qolgan parlamentda 50% partiyalar bo'yicha taqsimlanib chiqadi. Natijada parlamentda xalq tomonidan tanlangan aniq odamlar ham o'tiradi va odamlar tomonidan tanlangan partiyalarning a'zolari ham o'tiradi va shunda turli xil qarama-qarshiliklar va g'oyalar kurashi boshlanadi. Endi sizda albatta savol paydo bo'lib qoladi. Hozir mana o'zimizdan, davlatimizdan qurish haqida gaplashyapmiz, lekin O'zbekistonda qanaqa tizim ishlaydi? O'zbekistonda hozirgi paytgacha majoritar tizim ishlab kelayotgan edi. Lekin mana shu yildan boshlab O'zbekistonda aralash tizim yo'lga qo'yildi. Buni nimasi yaxshi deb o'ylaysiz? Nega bunaqa qilindi? Qarang, majoritar tarzda saylov o'tkazadigan boshqa davlatlarga qaraydigan bo'lsak, u yerda partiyalar o'z ro'yxatiga qo'shiqchilar kabi, mashhur odamlar kabi, har xil blogerlarni kiritib qo'yishadi. Tabiiyki, odamlar ularni taniydi, ishonadi mana shu odamlarga va shu deb ularga ovoz beradi. Mana shu yutib chiqqan mashhur odam esa saylovda partiya yutishiga ko'maklashadi va saylovdan keyin ma'lum sabablar keltirib partiyadan chiqib ketadi. Ana shunda partiyalar parlamentdagi mana shu bo'shagan o'rinni o'z odami bilan to'ldirib qo'yishadi. O'zbekiston o'tib olgan aralash tizimdagi saylovda esa mana shunday qilish mumkin emas. Partiyalar ro'yxatdagi odamlarni boshqasi bilan almashtira olmaydi. Masalan, qaranglar, partiya tomonidan 100 kishilik ro'yxat berilgan va unda partiya 30% ovoz yiqqan bo'lsa, shu ro'yxatni boshdan boshlab 30% odam parlamentga o'tadi. Ro'yxatni pastdagilar esa o'tmaydi. Bu degani, endi saylovda mashhur odamlardan foydalanib, mahinatsiya qilishni iloji bo'lmaydi. Mana shu holatdan faqatgina xalq foyda ko'rishi mumkin. Ya'ni ko'rib turibsiz, majoritarda faqatgina bitta partiya o'sha mashhur odamlarni qo'yib chiqqani uchun va odamlar faqat odamlar uchun ovoz bergani uchun parlament bitta partiyadan odamlar bilan to'lib ketishi mumkin, mahinatsiya bo'lishi mumkin. Proporsionalda har bir okrug har xil partiyalarga ovoz bergani uchun va mana shu partiyalar har xil ovoz yig'gani uchun shunga qarab o'zini odamlardan parlamentni shunaqasiga to'ldiradi. Har xil partiyadan odamlar yig'ilib qoladi. Mana shu yerda O'zbekistondagi saylov qanday tartibda bo'lishini ham bir tushuntirib o'tsam. O'zbekistonda aralash tizimi deb aytdim. Misol uchun siz qaysidir mahallada yashaysiz deylik va o'z okrugingiz bo'yicha saylovga borib
4 martta ovoz berasiz O'zbekistonda. Birinchi ovoz tuman kengashi uchun nomzodlarga beriladi. Ikkinchisi o'zingiz yashaydigan viloyat kengashi uchun nomzodga ovoz berasiz. Uchinchisi esa majoritar tarzda parlament uchun ovoz berasiz va to'rtinchisi proporsional tarzda partiya uchun ham ovoz berasiz. Shundan keyin tuman va viloyat kengashlaridagi nomzodlar, ya'ni siz tanlagan va yutib chiqqan nomzodlar yig'ilishadi va o'zlarining orasidan senat uchun nomzod tanlashadi. Endi qarabsizki, voy, partiyadan shunaqa har xil joylarga kirib olish mumkin ekan, parlamentga kirib olish mumkin ekan. Nima qilish kerak u uchun? Qana qilib oddiy odam parlamentda paydo bo'lib qolishi mumkin? Javob oddiy. Ko'pchilik partiyada bo'lish qiyin deb o'ylashadi. Aslida istalgan partiyaga shunchaki ariza berib kirib olishingiz mumkin. Davomi esa, ya'ni siz o'sha parlamentga ketayotgan ro'yxatga kiritilasizmi yoki yo'qmi, o'zingizga bog'liq. Faol bo'lishingiz kerak, odamlar sizni tanish kerak, yaxshi ishlar qilib yurishingiz kerak va o'zingizni ko'rsatishingiz kerak. Ana shunda partiya tomonidan siz ro'yxatga kiritilasiz va agarda partiyangiz yutib chiqsa, balki parlamentga ham kirib olasiz. Ya'ni birinchi qadam juda ham oson. Partiya a'zosi bo'lish kerak xolos. Nariyog'i o'zingizga bog'liq. Lekin siz hozir masalan partiya a'zosi bo'lmasangiz va shunchaki ovoz beradigan fuqaro bo'lsangiz, siz bir nechta narsani bilishingiz kerak ovoz berishdan oldin. Gap shundaki, parlamentda bir nechta siyosiy partiyalar joylashgani nega yaxshi? Chunki ular har xil g'oyalarni o'zi bilan olib kelishadi. Ya'ni xalqning qaysidir qismiga bitta g'oya to'g'ri keladi, boshqa qismiga boshqa g'oya to'g'ri keladi va mana shu partiyalar parlamentda birga o'tirsa, har xil aholi qatlamlarining talab istaklarini vakillari bo'lib qaysidir qonun qabul qilayotganda mana shu talab istaklarga qarab qonunni qabul qilishadi. Ya'ni har bir partiyaning o'z pozitsiyasi va g'oyasi bor va siz ovoz berishdan oldin har bir partiya qanaqa g'oyaga ega ekanligini yoki qanaqa talablaringizni qondirish mumkinligini o'rganib chiqishingiz mumkin. Ehtimol mana o'ngchilar, so'lchilar, markazchilar degan narsalarni eshitmagan bo'lishingiz mumkin. Agarda eshitmagan bo'lsangiz, hozir mana shu partiyalarni qanaqa ajratishni sizga ko'rsataman. O'ngchilar asosan konservativ qarashlarni yoqlaydi. Ular an'analarni saqlash, bozor erkinliklarini qo'llab-quvvatlash va davlat aralashuvini cheklashni afzal ko'rishadi. So'lchilarning asosiy g'oyasi esa bu odamlar o'rtasida iqtisodiy va ijtimoiy tenglikka erishilishi, davlatning iqtisodiy va jamiyatda faolroq rol o'ynashini, kam ta'minlanganlarga yordam berishni va ijtimoiy xizmatlarni yaxshilashni qo'llab-quvvatlaydilar. Markazchilar esa siyosiy spektrning o'rtasida joylashgan bo'lib, ular o'ng va so'l tomonlarning g'oyalarini muvozanatlashga harakat qiladilar. Bundan tashqari esa ultra o'ng va ultra so'lchilar degan tushunchalar ham bor. Ular o'z g'oyalarida o'ta radikal hisoblanadi. Masalan, fashizm bu ultra o'ng siyosiy mafkuralarning eng taniqli shakllaridan biridir. Fashistlar radikal millatchilik, avtoritarizm, militarizm va davlatga to'liq sodiqlikni talab qiluvchi siyosiy harakatdir. Ultra so'lchilar ham juda radikal so'l siyosiy g'oyalarga ega bo'lib, ularning asosiy maqsadi kapitalizmni butunlay yo'q qilish va uni sotsializm yoki kommunizm kabi tenglikka asoslangan tizimlar bilan almashtirishdir. SSR ham ultra so'l g'oyalarni amalga oshirgan eng taniqli davlatlardan biridir. Bolsheviklar rahbarligida bu davlat radikal kommunistik g'oyalarni amalga oshirgan va xususiy mulkni yo'q qilish, ishlab chiqarish vositalarini davlat nazoratiga olish va iqtisodiy tenglikni o'rnatishga intilgan. O'zbekistonda esa hozirgi paytda 5 ta partiya mavjud va keling masalalarga hozir ularni mana kelayotgan saylovda berayotgan takliflari bo'yicha tanishtirib chiqaman. Ya'ni ularni farqini sizlarga tushuntirib chiqaman. Chunki siz davlat qurmoqchi bo'lsangiz, u yerda har xil fikrlaydigan partiyalar bo'lishi kerak. Ya'ni har xil odamlarni, har xil talablarni va qiziqishlarni vakili sifatida ishlaydigan partiyalar bo'lishi kerak. Bo'lmasan tenglik bo'lmaydi. Xullas, masalan, O'zLiDeP partiyasi. Bu liberal demokratik partiya o'ng markaz pozitsiyasida. Ular so'z erkinligiga qarshi har qanday urinishlarga qarshi turish, xorijda ishlayotgan migrantlarning oila a'zolariga g'amxo'rlik qilish, avariyalarni kamaytirib, yuqori tezlikda harakatlangan haydovchilarni guvohnomasidan mahrum qilish kabi narsalarni ilgari surmoqda. Milliy tiklanish davlat tilida ish yuritmagan tashkilot rahbarlariga keskin choralar ko'rish, dori vositalar reklamasini cheklash kabi narsalarni taklif qilmoqda. Endi Xalq demokratik
sol pozitsiyasida turadigan partiya haqida gapiradigan bo'lsak, ularning takliflari quyidagi. Yirik davlat korxonalarini xususiylashtirmaslikka yo'l qo'ymaslik, badavlatlarga qimmatbaho mol-mulklari uchun adolatli soliq tizimini joriy qilish va ishsizlarni ijtimoiy sug'urta orqali himoyalash kabilardan iborat. Va sol markazchilar deb hisoblanadigan Adolat Sotsial-demokratik partiyasi esa ko'p daromad oluvchilar ko'proq soliq to'lash kerakligi, shuningdek, jarimalar ham daromadga qarab belgilanishi, bundan tashqari esa piyodalar yo'llarida nogironlar uchun teng sharoit yaratish va svetoforlarda ular uchun maxsus tovush chiqaradigan qurilmalar o'rnatish takliflarini bildiryapti. Va nihoyat O'zbekiston ekologik partiyasi. Bular bizda so'l markazchilar deb hisoblanadi. Ular o'z dasturida daraxtzorlarga ega bo'lgan yer maydonlarini qurilishga berishni qonun bilan taqiqlamoqchi. Undan tashqari ekologik toza mahsulot ishlab chiqaradigan tadbirkorlarni QQSdan ozod qilish kabi narsalarni ilgari surishmoqda. Endi tasavvur qilingki, oddiy odam masalan partiyaning a'zosi bo'ldi, u atrofdagi odamlarga nima kerakligini, talablari qanaqaligini biladi va shu deb partiyaga kirgandan keyin agarda faol bo'lsa va saylovlardan keyin parlamentga o'tib ketsa, shu partiya a'zo bo'lishidan oldin odamlarni tanigan, ularni talablari qanaqaligini bilib turgan va parlamentda sekin-sekin mana shu odamlarni qiziqishlarini ilgari surishni boshlaydi. Va parlament mana xuddi shunaqasiga ishlaydi. Xalqdan odamlar chiqadi va odamlarga nima kerak ekanligini hal qilishadi. Keyin shundan kelib chiqib turli qonunlar ishlab chiqariladi va agarda hammasi bir-biriga to'g'ri kelsa qabul qilinadi. Mana endi O'zbekistonda hammasi qanaqa ishlashini tushunib oldingiz va agarda o'zingiz davlat yaratsangiz ham, tussangiz ham u yerda qanday qilib adolatli saylov tashkillashtirishni ham bilasiz. Va mana shu yerda tasavvur qilishni to'xtataylikda, reallikka qaytaylik. O'zbekistonda men ham, siz ham yashaymiz. Va O'zbekistonda bo'layotgan narsalarni men va siz hal qilishimiz kerak. Va yangi davlatni yaratib o'tirishdan ko'ra, o'zimiz yashayotgan davlatni rivojlantirsak va u yerda nima bo'lishini hal qilsak, hammaga manfaatliroq bo'ladi shekilli. Va buni biz mana shu saylovlar yordamida amalga oshirishimiz kerak. Ya'ni davlatda nima bo'layotgan bo'lsa, biz bunga aralashib ovoz berishimiz kerak va hal qilishimiz kerak. Chunki xalqdan qancha ko'p odam saylovga chiqib, saylovda ishtirok etsa, bizni xalq sifatida qonunlarga ta'sir o'tkazishimiz shuncha oson bo'ladi. To'g'ri, siz o'ylashingiz mumkin, hamma yo tanish bilish bo'lib yotibdi. Mani bittagina ovozim nimani hal qiladi va bitta mana shu sizni bitta ovozingizni kuchini tasavvur qilib siz saylovga yoki ishonmaysiz va hattoki bormasligingiz ham mumkin. Lekin saylovga ishonmaslik unda ishtirok etmaslikni oqlay olmaydi. Agarda hammamiz mana shunaqa fikrlasak, ya'ni mani bittagina ovozim hech nimani hal qilmaydi deb hisoblasak, rostdan ham hech nima hal bo'lmaydi va ta'sir o'tkaza olmaymiz. Ya'ni o'zingiz o'ylab ko'ring. Siz mani ovozim hech nimani hal qilmaydi deb chiqmadingiz saylovga va sizga o'xshagan yana 10 mingta odam saylovga chiqmadi. Natijada sizni fikringizga qarshi bo'lgan odamlarning ovozi o'tib ketdi, ular saylovga borishgan va ular tanlagan sizni fikringizga qarshi bo'lgan odam mana shu davlatda qonunlarni qabul qilishni boshlaydi. Va endi mana shu siz saylamagan va siz saylashni xohlamagan odam sizning nomingizdan qonunlarni ishlab chiqishni va hamma qarorlarni qabul qilishni boshlaydi. Shuning uchun saylovga qatnashish bu shunchaki huquq emas, bu mas'uliyat ham. Ba'zi holatlarda biz nimadirdan norozi bo'lamiz va o'rganib qolganmizki, agarda nimadirdan norozi bo'lsak yoki nimadirni hal qilish kerak bo'lsa, biz bu narsani internetga chiqaramiz va omadingiz kelib qolsa, mingdan bir holatlarda mana shu video layklarni yig'adi, repostlarni yig'adi va natijada ommaga chiqib ketadi, ishingiz hal bo'lishi mumkin shu holatda. Lekin ko'pchilik holatlarda odamlar internetga nimadirni chiqaradi, u atigi 100 ta ko'rishlarni yig'ib, hech kim unga ahamiyat bermaydi va ishingiz hal bo'lmaydi. Shuning uchun agarda muammolarni hal qilmoqchi bo'lsangiz, ularni tizim darajasida hal qilish kerak. Ya'ni tizimga, uni qurilishiga ta'sir ko'rsatish kerak. Tasavvur qiling, bir bog' bor. U yerda juda ham ko'plab gullar o'sadi va siz har bir gulni ustiga, har bir muammoni ustiga suv quyib o'tirishdan ko'ra birdaniga irrigatsiya tizimini qo'yib yuborsangiz-chi, ya'ni birdaniga hamma gulliga suv quyadigan bitta tizimni yasab qo'ysangiz-chi, shu tizim yasalishiga ta'sir o'tkazsangiz-chi, shu holatlarda har safar borib har bir gulni ustiga suv quyib o'tirmaysiz. Chunki bu holatlarda qaysidir gullar qop ketishi mumkin, ko'rmay qolishingiz mumkin va qaysidirlar qurib ketadi, qaysidirlari yashniydi, lekin bog' umumiy ko'rinishda
yaxshi holatda bo'lmaydi va shuning uchun bog'ni yashnatish uchun umumiy bitta tizim paydo bo'lishiga ta'sir ko'rsatish kerak. Shunday ekan, partiyalar va ular taklif qilayotgan narsalarni o'rganib chiqing va mana shu oy o'tadigan saylovda albatta ishtirok eting, faol bo'ling. Mana shunda biz o'z davlatimizni o'zimiz qura olamiz. Har xil dengizlardan yer olib o'tirmasdan. Ya'ni o'z davlatingizni qurish formulasi aslida mana shunday. Siz esa Texnoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage namuna sifatida sizlarga Sea Land, ya'ni dengiz. Fuqarolik. В камеру посмотри, скажи фухаролик. Фухаролик. Прям, не, фухаролик. Фухаролик. Да, да, да. Фухаролик я набитте. Штамы. Нари бабалар неке фухаролик. Бабамыге берам. Бабамыге берам. Boshqa tarafdan siz yuqorida aytganimdek odam yashamaydigan orol yoki rifni izlab topsangiz ham bo'ladi. Yuqorida aytmadim-ku, Omarsan. Ha. Mashta. Bitta bo'lmaydi. Ha, mana uchini. Mashta dedim. Mashta. Yo'q. Pegatovlis. Qo'y. Holatlar. Orif. Одна задача, you have one thing to do, you know? Сызге в кассе. Нам нужен макрос! Так, да, да, да. Хак хукукларны. Хак хукук... А? Хак хукуклары. Хак хукук... Хук... Хак хук... Хак хукуклары. Хак хукуклары. Хак хукуклары. Agarda sizga ushbu videoyimiz yoqqan bo'lsa, keyingi videoyimiz ham juda ham yoqish kerak, chunki u sizni dunyo qarashingizni o'zgartirib yuborishi mumkin va u torlar nazariyasi haqida. Xullas, keyingi videoda quyidagi savollarga javob olasiz. Borliq iplardan iboratmi? Gravitatsiyani ushlab ko'rish mumkinmi? Butun borliq yaralishini tushuntirib bera oladigan qoida bormi? Nega vaqt bo'yicha sayohat qilish imkonsiz? Biz faqat tor o'lcham emas, balki 11 yoki 26 o'lchamli hayotda yashaymizmi? Yorug'lik tezligidan tez harakat qiladigan narsa nima va eng asosiysi, butun dunyo nohaqmi? Videoyimiz yaqinda chiqadi, kuzatib turinglar.